O'zbekistonda dollar kursi yana ko'tarildi. Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar, kanalimizga xush kelibsiz. Markaziy bank 17 may sanasi uchun xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 2 so'm 86 tenga ko'tarildi va 11420 so'm etib belgilandi. Endi 100 dollar kursi 1 million 142 ming so'mni tashkil etmoqda. Rossiya rubl kursi esa 1 so'm 85 tenga arzonladi va 142 so'm 55 ten etib belgilandi. Endi 1000 Rossiya rubli 142 550 so'mni tashkil etmoqda. Qozoq tangasi esa 0.13 so'mga ko'tarildi va 25 so'm 36 ten etib belgilandi. Endi 1000 qozoq tangasi 25.360 so'mni tashkil etmoqda. Hurmatli kuzatuvchilar, doimgidek eslatib o'tamiz, ushbu valyuta kurslari ma'lumotlari Markaziy bank tomonidan belgilanadi. Tijorat banklari esa o'zlari stavka qo'yadi, shu sababli jo'natmalaringizda albatta farq bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.